Assalomu alaykum va rahmatulloh. E'tiborimiz markazida Rolls-Royce Corniche 1999-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomobil 675 litrli motor bilan jihozlangan. Mashinaning holatiga bitta e'tibor beringlar. Bu pishi dahshat va shunaqa holatda saqlash zo'r menimcha 1999-yil mashina uchun. Nima deysizlar? Nexon balonlarni qaranglar. Yarashmapti bunga. Tashqi ko'rinishida yana antikva narsalardan bittasini ko'rsatyapman. Shuni cho'tkalarini qaranglar. Nima bor bunga? Shu tozalab beradimi, nima deb o'ylaysizlar? Sim cho'tka. Ajoyib-a. Lekin o'sha yil o'zini davriga yarasha ancha bir qulaylik bo'lgan. Bunda Dubaydagi narxi 320 000 dirham. Dollardan bitta shipping etib chiqarib qo'yamiz dollar narxini. Antikvariat ishqibozlari uchun nodir topilma. Avtomobilni saloniga sayohat qilamiz. Oh, ochilishini. Eshuni kattaligini qaranglar. Taxminan eshuni uzunligi 1 metr 1.15-1.20 santimetr kamida. Yozuvlariga qaranglar. Lekin ko'jalarning holati yaxshi emas. Yaxshi deb ayta olmayman. Bu salon qismi yomon saqlanmagan. Kabriolet. Yastiqchalariga qarasizlar-chi. Lekin menga yoqmagan bitta jihati ushbu avtomobilda o'rnatilgan magnitofon qismi. Pioner qo'yib qo'yishdi. Shunisi yoqmadi. Atak radnoy magnitofon bo'lganda juda ham zo'r bo'lardi. Hop. Zamok qismi. Buna nima ekan endi? Mana qaranglar. Birinidan tashqari IL. Ya'ni ikkita qanaqadir men bilmagan funksiya mavjud ekan. Hop, avtomobilimiz 54 000 km masofa, 54857 km masofa bosib o'tgan ekan. Yana bir e'tibor beradigan tomonimiz xostakasim yog'ochdan, qaranglar. Vot, pishi dahshat bor. Bilmayman, bu qanaqa saqlangan. Mana shu Britaniya yig'ganlar shu mashinani mana. Birdan o'zlari ko'rayapmanki-lar shu mashinani. Aytdim, salon qismida zo'r saqlanmagan lekin. Lekin yomon emas. Ayt, pepinitsa kamida. Ayt. Joyib. Deflektorlarni qarasizlar-chi. Qo'stakasin yog'ochdan. Hop, ko'jalarimiz bunaqa zo'r saqlanmagan, uchib ketgan ko'p joylari. Nu, desavatsa qo'rsa bo'ladi. Sidena ham bunaqa zo'r saqlanmagan. Uni ham asosan qora joylari uchib ketgan. Rulimiz postakasim yog'ochdan. Amitiv, anaqalarni qaranglar. Signallarning ko'pligini. Bu sizlarga ham uzun ko'rinmayaptimi? 5,5 metr ekan shu avtomobil. Bagaj qismi ham juda ko'p deganday o'zi. Bagaj qismi juda ham ko'pdi, motor oldi qismi juda ham ko'pdi. Bu salon yetarli darajada katta deb ayta olmayman. Yetarli darajada katta emas, chunki orqani qaranglar. Bitta odam amallab o'tiradi. Bu oldi qismida yaxshi, normalni. Shuni sizlar bilan ilindim. Lekin mana bu cho'tkalariga bordim. Вообще qoyil qoldim. Ajoyib. 1975-yildan boshlab ishlab chiqarilgan ushbu avtomobil 2000-yilgacha ishlab chiqarilgan, adashmasam 2000-yil oxirgisi chiqqan. Bakov qismlari nikeldan, eshik ruchkalari rostagasi nikel, og'ir nikel bo'ladi, xuddi shunaqa. Takoy. Oynalarning cheti ham nikel. Endi ustini yopishi, kabriolet qismini yopish iloji bo'lmadi. Yoqqan bo'lsa, yaxshi kommentariya va like ayamaysizlar. Keyingi prosmotrlarda qanaqa shunaqa antikvar mashinalarni ko'rsatishimizni xohlaysizlar.
Xolisa bundan ham yaxshi, bundan ham antikvar bo'lgan avtomobillarni ko'rsatishda davom etamiz. Sizlardan bitta yaxshi kommentariya va like kutib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.